Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu hayotda hamma narsa sodir bo'lar ekan. Chindan ham insonning boshi tegirmonning toshi ekan. 31 yoshimda erimdan ayrilib qoldim. Qayoqdan ham uyni remont qilishni boshlagan ekanmiz. Ertalab turib, bozordan bir banka bo'yoq olib kelaman deb chiqib ketgan edi erim. Mast haydovchi boshqarib kelayotgan bahaybat zil mashinasi bozorga yaqinlashib qolgan piyodalar yo'lagida shoshib borayotgan erimni urib ketadi. Erim bechoraning cho'ntagida hujjat ham bo'lmagan. Shu sababli bir necha kun shaxsi aniqlanmagan murdalar saqlanadigan morgda yotgan. Men bordim o'sha o'likxonaga. Ilohim hech kimni borgulik qilmasin bunday joylarga. Badbo'y is dimog'imga o'rnashib qolib, 3 kungacha tomog'imdan suv ham o'tmay yurdim. O'likxonada murdalar yotgan muzxonada erimni tanidim. Rasm rusumlarni bir amallab o'tkazdik. Qaynona qaynotam, qaynog'alarim, qaynopalarim, hattoki qaynukalarim menga ola qaray boshlaganini sezib turardim. Ikki xonali uyda voyaga yetmagan ikki bolam bilan yolg'iz qoldim. O'g'lim 7 yoshda, endi maktabga borayotgan edi. Qizim 3 yoshda, yonimizdagi bog'chaga qatnaydi. O'zbekning boshida nima tashvish? To'y tashvishi, uy tashvishi. Erimning yaqinlari men turgan ikki xonali uyga ko'z olaytirayotganliklari ravshan edi. Men esa uy joyini o'ylaydigan ahvolda emasdim. Ochig'ini aytay, erim bilan Layli Majnun bo'lib sevishib turmush qurmaganmiz. Erimning onasi topgan meni. Shifoxonaga davolatishga kelganida og'ritmay ukol qilgan ekanman. Shundan so'ng bo'lg'usi qaynonam erinmay meni kuzatgan. Uyimdagilarni so'rab surishtirgan. Bir bahona bilan kelib, hovli joyimizni ham ko'rib ketgan. Xullas, meni o'g'liga rosa maqtagan. Shundan keyin 2 marta uchrashganmiz xolos. Lekin Fayzulla akamni juda hurmat qilardim. Og'ir bosiq, vazmin, xotinining hurmatini joyiga qo'yadigan, begona ayollarga yomon qaramaydigan kishi edi shurli. Umri qisqa ekanda, tan olaman. Avvaliga dovdirab qoldim. Axir shu kungacha suyanganim Fayzulla akam edi-da. Ro'zg'or tashvishlaridan tortib, hech urug'larning to'y marakasi qadar, bari-barisi erimning yo'l yo'rig'i bilan amalga oshirilardi. Mana shunday bir paytda erimning yaqinlarining ayrim visir-visir gaplari suyak-suyagimdan o'tib ketdi. Kelinning asli o'zi bexosiyat. Degan emish qaynonam. Shu keldi-yu, uyimizdan falokat arimay qoldi. Holbuki, erim hayot paytlarida mana shu qaynonam edi mendan ayrilib o'lguladigan, suyukli qizim deb ataydigan. Qaynotamning dastagi esa bundan ham tutruqsiz edi. Shu paytda remontga balo bormidi? Buning bari Halimadan chiqqan. Vaholanki, Fayzulla akamning o'zi edi bir kuni ishdan sal hayajonlanib qaytgan va xotin degan edi. Allaqachon tegishli qaror qilib qo'ygan odamdek ishchan ohangda. Bolalar katta bo'lyapti. Kelar bor, ketar bor. Shunga uyni bir remont qilib qo'yaylik. Men darrov vahimaga tushib qolgan edim. Dadasi remont deganlariga falon pul ketsa kerak. Bunga javoban erim beparvo qo'l siltagandi. Arzon yo'li ham bor ekan. Asta-asta bir chekkadan qilaveramiz. Qarabsanki, bir pasta bitadi qoladi. Albatta bu gaplardan erimning uydagilar bexabar edilar. Balki shu sabablidir. Qaynona qaynotamning gapi yetmaganday, kamiga qaynim ham sasibdi. O'zi bozorga borib, 2 kilo bo'yoq ko'tarib kelsa yangamning buti yirtilib qolarmidi? Albatta bu gaplarning barisi balki ataylabdan kimlardir orqali menga oshig'i bilan qo'shib chatib yetkazilib kelinardi. Nima ham derdim? Borib janjal qilishga uyalaman. Orqa varotdan qattiqroq gap qilay desam, aytganim qo'shilib chatilib, pashadan fil yasalgan holda ularga yetkazib borilishiga ham iymonim komil. Ammo indamay ham qutula olmadim. Mening sukut saqlayotganimni eshitgan qaynonam janjal ko'taribdi. Aybi borda, aybi bor. Shuning uchun dumini qisib o'tiribdi. Bo'lmasa-ku, hammamizning boshimizda yong'oq chaqqan bo'lardi-ya. O'lay agar, hali hanuz
Men nima uchun endi yostiqdosh erim o'li, hali jasadi qabrda sovmasdan turib, uning yaqinlarining, demakki, mening ham yaqinlarimning boshida yong'oq chaqishim kerak ekanligini tushuna olmayman. Hatto qaynotam aytganidek aybim bo'lgan taqdirda ham. Xo'sh, aslini olganda mening aybim nima? Aybim Fayzulla akamga turmushga chiqqanimdami? Aybim u kishiga ikkita farzand tug'ib berganimdami? Aybim u kishi bilan birga ishlab topgan pulimizga tanish bilishlardan olingan qarz havolani qo'shib, 5 qavatli uyning 4-chi qavatidagi mana shu 2 xonali katalakda uyni sotib olganimizmi? Aybim nima axir musulmonlar? Nega buncha tilingizga erk berasiz axir? Maqsadingiz mana shu 4 devormi? Axir bu yoqda endi 35 yoshga kirgan 40 chillama yigit sizning jigaringiz o'lib ketdi-ku. Hech bo'lmasa o'shaning arvoq chirqirab qolishidan cho'chimaysizlarmi? Sizlar axir o'lim tik yeb kun ko'radigan quzg'unlar emas, odamlarsiz-ku. Har biringizning Hazrati Inson degan nomingiz bor. Har biringiz bu tiriklik mahvarida bir bora yashaysiz. Qolaversa men kabi, Fayzulla akam kabi, har biringizning joningiz ham omonat. Nima, abadiy yashaysizmi? Mendek bir mushtipar, yolg'iz suyanchig'idan ayrilib, esankirab dovdirab qolgan ayolni g'ibat qilishga, uning o'ziga, turmush tarziga, shubha ken bilan qarashga kim sizga huquq berdi, kim? Taassufki, bu gaplarni ochiq ayta olmasdim. Olgan tarbiyam yo'l bermasdi. Shu sababli bari dardimni ichimga yutardim. Bari e'tirozlarimni ovoz chiqarmay o'zimga aytardim va alal oqibat kuchim hun-hun yig'lashga yetardi xolos. Oqshomlari esa beixtiyor muzdek bolishni quchoqlagancha shivirlab nolalar qilardim. Meni kimlarga tashlab ketdingiz dadasi? Eyvoh, bu qanday turmushki, hatto ovoz chiqarib, to'yib-to'yib yig'lab ham ola olmaysan. Qo'shni xonada yotgan farzandlaring eshitib qolishidan cho'chiysan. Xullas, asta-sekin boshlangan visir-visir gaplar, g'ibatlar oxir-oqibat ulkan bo'ronni boshlab kelishi aniq o'xshab qoldi. Erimning yaqinlari meni erga berib yuborishni ham rejalashtirayotganliklarini eshitib qoldim. O'shani erga bersak qutulamiz. Hammamizga yaxshi bo'ladi. Hatto uning o'ziga ham, deganmish qaynota. Ish qilib nima bo'lsa ham, ularning maqsadi shu 2 xonali uyni o'zlariniki qilib olish edi. Yo Rab, Fayzulla akamning arvoqi chirqirab qolgandi. Erimning o'zi esa go'rida tik turgandi. Har qalay osmondan tushmaganman. Asli serfarzand bo'lgan qaynona qaynotam torgina hovlida hali uy-joy qilishga ulgurmagan 2 o'g'il va 1 qizi bilan turishini yaxshi bilardim. Shubhasiz ularga uy-joy kerak. Ammo mengachi, axir o'rtada Fayzulla akamning pushti kamaridan bo'lgan 2 farzandi bor. Meni hurmat qilishmasa ham, hech bo'lmaganda norasida go'daklarni hurmat qilsa bo'lmaydimi? Nahotki, danagidan mag'zi shirin degan hikmat bularga begona bo'lsa. Yana gap tashuvchilar yangi xabar yetkazishdi. Qaynona qaynotam o'g'lim Nodirjonni o'zlariga olib, menga Rayxonimni qoldirishni rejalashtirib yurishganmish. O'lay agar gap tashuvchilarning qandaydir propiska, uy egasi, uyda istiqomat qiluvchi degan gaplarini tushunmadim. Zero hayotlik paytlarida hattoki kommunal to'lovlarga ham Fayzulla akamning o'zlari borib yurganliklari uchun bu narsalardan bexabar edim. Ammo men bir narsani anglab, his qilib, qo'rquvdan dir-dir titrab yashardim. Ular meni bolamdan, o'g'ilginam Nodirjondan ayrishmoqchi. Bunga esa chidab bo'lmasdi. Fayzulla akamning 40 o'tgandan keyin men o'z-o'zimga qasam ichdim. Nima qilib bo'lsa ham, jonimni qurbon qilib bo'lsa ham, bolalarimni birovga bermayman. O'lsam o'laman, lekin birortasini birovga topshirmayman. Men och bo'lsam ular och, to'q bo'lsam ular ham to'q. Tamom va salom. Uyga haliyam erimning yaqinlari tez-tez qadam ranjida qilib turishar, xonadagi narsalarni qayta-qayta
allaqanday shubha va xavotir bilan ko'zdan kechirib chiqishardi. Ularning nazarida men uydagi barcha buyumlarni sotib yeyayotgandek edim. O'zim hamshira bo'lib ishlayotgan shifoxonadan katta maosh olmayman. Oyligimni sal ko'paytiray, bolalar katta bo'lyapti degan maqsadda 1-2 marta tungi smenaga qolgandim. Buni eshitgan qaynonam janjalning zo'rini ko'taribdi. Bilamiz, debdi u kishi, xuddi meni bir necha marta g'arlik ustida qo'lga tushirib yurganday ishonch bilan. Bilamiz, kelin poshaning ko'ngillari nimani tusab qolganlarini. Gulday bolalarni birovlarga topshirib, o'zi bo'lsa kechalari allaqaylarda qolib ketayotganmish. Bilamiz, hammasini bilamiz. Yosh bola emasmiz. Lekin bilib qo'ysin. Biz jonday bolamizning arvog'ini chirqiratib qo'yadiganlardan emasmiz. Hali o'xshatib jazosini beramiz. Sharmanda sharmisor qilamiz. Vaholanki, qaynonam istihzo bilan birov deb atagani mening o'z onam edi. Shunga qaramay darhol tungi smenalarni yig'ishtirdim. O'lay agar, erim tirikligida ham, o'lganidan keyin ham biron erkakka ko'z suzib qaramaganman. Men uchun dunyoda Fayzulloh aka bor edilar. Shuning o'zi yetardi menga. Endi esa u kishini eslab xotiralar bilan yashardim. Ustiga ustak ikkita farzandim bor. Endi ularni o'ylashim, ularni odam qilishim kerak. Shunga qaramay bosh ustimda, to'g'rirog'i, ikki xonali uyimiz ustida qora bulutlar tobora ko'proq to'planib borardi. Nihoyat erimning yaqinlari, aniqrog'i qaynona qaynotam meni o'z qishloqlaridagi bir xotini o'lgan kishiga uzatish taraddudida yurganlarini eshitganimda toqatim toq bo'ldi. Avvaliga tun bo'yi yig'lab chiqdim. Biroq so'nggi tomchi ham kuttirib qo'ymadi. Xonamga 60 yoshlardagi qop-qora, yuzini ajinlar bosib ketgan, bitko'z, tor peshona, ukkidek ko'zlari yoshga nomutanosib ravishda o'ynab turadigan, bundan tashqari o'ng qo'li egriroq odam kirib keldi. Men ukol olishga kelgan bemorlardan deb o'ylab, unchalik e'tibor ham bermadim. Ammo bu odam ostonada yo'q menga yeb qo'yguday bo'lib tikilib turdi-turdi-da, so'ng palag'da ovozda "Men Mixliboyman", dedi. "Keling, Mixliboy aka", dedim. "Ukolgami?" Bu savolimga javoban "Mixliboy aka" deganlari pixillab kuldi-da, menga bezbetlarcha, hattoki suqatoylik bilan tamshanib, bir muddat tikilib turgach, lablarini yalab oldi-da, "U qo'lda hali ko'p qo'yasiz, Halimaxon", dedi. "Avval tanishib olaylik. Men rahmatli eringizning hamsoyasi bo'laman. Siz yolg'iz ekansiz. Biz ham." Shundagina qarshimda kim turganini bildim. Qon miyamga tepdi. Hali qaynona qaynotam mana shu cholni menga ravo ko'rishdimi? Qilichday o'g'illarining o'rniga chopib xonadan chiqib ketdim. Ko'zlarimdan alam yoshlari shashqator oqardi. O'ylaganimday, darvoza yonida marhum erimning yaqinlarining gaplarini tashib turish vazifasiga o'tib olgan ayollardan biri ishshaybgina turgan ekan. "Hammasi", deya oldim men, nafasim bo'g'ilgancha harsillab. "Hammasi sizlarniki. Uy ham, narsalar ham, menga bitta igna ham kerakmas. Sizlar to'yinglar. Biz bir kunimizni ko'rarmiz. Hammasini olinglar. Sizlar to'yinglar." Uyni tashlab chiqib ketdik. O'zimning va bolalarimning kiyimlarini oldim xolos. Qayoqqa ham borardim. To'g'ri onamnikiga keldim. Axir, tor qorniga siqqanman. Ammo tor qoringa beziyon chaqaloq paytida siqqan ekanman. Kap-katta xotin, buning ustiga ikkita bolasi bilan, hattoki onasining uyiga sig'ish ham qiyin ekan. Bunga tez orada amin bo'ldim. Uyimiz yaqinidagi shifoxonaga bir amallab ishga joylashib oldim. Bolalarga onam qarab turardi. Men uchun og'ir kunlar boshlandi. Hovlida onamdan tashqari ikkita akam xotinlari va bir etak bolalari bilan turishardi. Ortiqcha nonxo'rlar kimga ham yoqardi. Yangalarim-ku, meni ko'rdi deguncha rang qutlari o'chgancha to'rsayib, qovoqlarini solib olishardi. Go'yo biz kelib ularning dasturxonidagi oshni tortib olayotgandik. Akalarim baqirib chaqirishdi.
Hatto sudga ariza ber. Ular sendan uyni tortib olishga haqli emas, deb turib ham olishdi. Ammo men bunga ko'nmadim. Bir kami, endi ikki xonali uy dardida sudma-sud izg'ishim qoluvdi. Akalarim yana baqirib chaqirishdi. Hatto meni so'kishdi ham. Lekin men ko'nmay turib oldim. Oxiri ular qo'l siltashib, bilganingni qil, deyishdi afsus bilan. O'zingniki o'ylamayapsan. Ammo sen bolalaringning kelajagini ham yo'qqa chiqaryapsan. Men hayron edim. Nahotki bolalarimning kelajagi ikki xonali katalakday uyga bog'liq bo'lsa. Biroq indamadim. Kunlar o'taverdi. Yashash og'ir edi. Ham moddiy tarafdan, ham ma'nan. Yangalarim qo'llarini bekis qilib ko'rsatishmasdi xolos. Hatto ulardan biri onamga ochiqdan-ochiq qizingizning bir aybi borki, ikki qo'li bo'sh holda qayta bergan, debdi. Buni aytayotgan mahal onam piqqillab yig'lab yubordi. Mening ham kuchim ko'z yoshimga yetdi xolos. Ha, men aybdorman. Bezbetlik qilmaganim, ayol boshim bilan uyni tashlab chiqib ketganim uchun aybdorman. Xudo shohid, mening boshqa aybim yo'q. Biroq buni qanday qilib, menga ochiq-oshkora shubha, mazah bilan tikilib turgan xotinlarga tushuntirib chiqish mumkin? Qanday qilib? Fursat juda sekinlik bilan meni azob-istiroblar girdobiga mahkum etgan ko'yi o'ta boshladi.